Agar institutga kirmaydigan bo'lsang, biz seni to'yini qilib yuboramiz. Uyga sovchi kelyapti deyishgan. Yaxshi ko'rsam ham xo'jayinimni, lekin rad javobini berishga majbur bo'lganman. Oyligimni oxirigacha berishmagan. Hattoki 2-3 oy tekinga ishlaganman. Qaytish niyatim bor edi, teatrga qabul qilishmadi meni. Joyi yo'q deydi, har doim shunaqa. Qaysi sohada sen tekinga ishlay olsang, o'sha seni haqiqiy kasbing bo'ladi. Bitta hazil bor-ku, pul jigardan bo'lgan. Qaynona qaynotam biz bilan faxrlanib, Zumrad, mana Zumradni ko'rsatyapti deb xursand bo'lib o'tirardilar. Shaxsiy biznesing bo'lishi, ota-onangga og'irliging tushmasdan o'z xarajatlaringni o'zing hal qilishing, avtomobil, uy va boshqa narsalarni mustaqil xarid qilib, yaxshi hayotda yashashni hamma ham istaydi albatta. Ammo aynan mana shu yerda savollar kelib chiqadi. Qanday qilib? Aynan mana shu savollarga javobni esa yosh tadbirkor tengdoshimizning faoliyati misolida birgalikda ko'rib chiqamiz. O'zi umuman biznes ochish, biznes sohasiga kirish menda niyat bo'lmagan, chunki oddiy qilib aytganda, oddiy diplomat bo'lmoqchi bo'lganman. Umuman o'qituvchilik desa, men o'qituvchi bo'lmayman, kerak emas derdim. Har doim adam aytardilar, qizim, kimgadir nimanidir o'rgatish har doim savobli ishlardan biri bo'lgan. Agar ertaga o'tib ketganingdan keyin ham seni kimdir eslashini xohlasang, bir insonga nimanidir o'rgat. Shu orqali butun umr seni insonlar yaxshi gap bilan, yaxshi so'z bilan eslab yurishadi deganlarida yo'q derdim. Nuqul o'qituvchilik desa, qochardim. Lekin asosiy pedagogika sohasiga kirib kelishim o'sha 2015-yilda birinchi Toshkent pedagogika kollejiga kirganman. Zulfiya xonim tahsil olgan kollej bo'lgan. O'sha paytda juda ham qattiq strogi deymiz o'qituvchilar edi. Bizda pedagogik sostav juda kuchli bo'lgan, chunki faqat qizlar qabul qilingan u joyga. Hozir institut bo'lgan Chilonzor metrodagi. O'sha paytda shu darajada kuchli o'qituvchilar yig'ilgan edi. Hattoki umuman pedagogika sohasini xohlamagan insonga ham xohlattirib yuborishadi. Shohida Shovqiyeva o'z qarashlariga ega bo'lgan, o'ziga nisbatan talabchan va izlanuvchan tengdoshlarimizdan. Uni doim o'quvchilari davrasida uchratasiz, chunki u doim o'z bilganlarini boshqalarga ulashishni va o'z kasbida yangiliklar qilishni yaxshi ko'radi. U bolaligidan ilm olishga qiziqadi va doim xorijda tahsil olishni orzu qilgan. Qarangki, ilk bora 16 yoshida Britaniyaning Cambridge universitetida tahsil olish uchun grant yutib oladi, ammo ota-onasi hali yoshsan deb unga ruxsat berishmaydi. Ammo taqdirda bor ekan, vaqt o'tib u albatta xorijda tahsil oladi. Qanday qilib deysizmi? Keling, buni qahramonimizning o'zidan eshitamiz. Kollejdagi ustozlarimning maslahatlari, yo'naltirishlari orqali shu sohaga kirganman. Keyinchalik Cambridge universitetiga, Britaniyada joylashgan Cambridge universitetiga shu ingliz tilini o'rganish orqali grant yutib olganman. O'rta Osiyoga 15 ta grant ajratilgan bo'lsa, bittasini men yutib olganman. Lekin bu menda 16 yoshimda sodir bo'lgan va 16 yoshimda bo'ldi, endi ura ketaman Britaniyaga o'qiyman deb xursand bo'lgan paytimda uydagilar yosh bolaga nima bor chet elda? Bormaysan, chet elga qiz bola o'zbekchilik, mentalitet degan narsalar bor. Keta olmaganman. Ya'ni grantim shunchaki kuyib ketgan. O'rnimga boshqa odam ketgan va ichimda nima deydi anu g'ujur qolib ketgan o'sha narsa, alam qolib ketgan. Baribir ketaman, sizlar shoshmay turinglar deb keyin o'zim ustimda ko'proq ishlaganman. Charchadim bo'ldi. So'z yozdim, tarjima qildim, gap tuzdim, tekst ko'rib chiqdim. Bo'ldi. Instagramda nima gapkina? Agar siz ham mana shunaqa dars qilayotgan bo'lsangiz, demak 100% noto'g'ri dars qilyapsiz. Yaqinroq keling, men sizga to'g'ri dars qilishni o'rgataman. Telefoningizni olasiz, shunchaki samolyotchani yoqib qo'yasiz. Bu sizni hech kim bezovta qilmasligi hamda internetdan har xil xabarlar kelib, sizni diqqatingizni bo'lmasligini ta'minlaydi. Ikkinchi qiladigan ishingiz, mana bu wisdom vocabulary'ni, lug'atni telefoningizga o'rnatib olasiz va sizga kerakli bo'lgan lug'atlarni aynan shu lug'at orqali tarjima qilasiz. Uchinchi qiladigan ishingiz, tarjima qilgan lug'atlaringiz orqali gap tuzasiz hamda ChatGPT ga yozib, u bilan birga suhbat qurasiz. Va bu kamida 1 soat davom etishi kerak va bu faqatgina sizda speaking skillni shakllantirishga yordam beradi. Agar institutga kirmaydigan bo'lsang, biz seni to'yini qilib yuboramiz. Uyga sovchi kelyapti deyishgan.
bizada o'zbek tilida bor-ku shu narsa. Agar erga anaqa o'qishga kirmaydigan bo'lsang, erga tegsan. Har doim qiz bolani oldiga ikkita tanlov qo'yiladi. Yo erga tegish kerak, oila qilish kerak yoki o'qishga kirish kerak. Qarasam, men burgaga achchiq qilib ko'rpamni kiydirayotgan ekanman. Chunki o'sha kollejga kirgan kunimdan boshlab rosa ko'p rostdan ham sovchi kelardi. Keyin uydagilar nima qilishini bilmasdan, bilasiz, o'zbekchilik ko'p sovchi kelaversa ham nimaga uzatmayapti degan savollar bo'ladi. Keyin o'qish bahona bo'lishi uchun O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutiga hujjat topshirganman. Shohida Shovqiyeva Samarqand viloyati Narpay tumani Oqtosh shahrida mehnatkashlar oilasida dunyoga kelgan. Dastlab o'rta umumta'lim maktabida o'qib, so'ngra Toshkent davlat pedagogika kollejida tahsilni davom ettirgan qahramonimiz O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutiga hujjatlarni topshiradi hamda institut tarixida ilk prezident stipendiyatiga aylanadi. Institutda o'qib yurgan kezlarida esa ingliz tilini xorijiy til sifatida o'rgatish, ya'ni TEFL dasturini yutib oladi va uzoq kutilgan orzusi chet elda malaka oshirish imkoniga ega bo'ladi. Ketishimdan oldin bor yo'g'i 1 oy shu hududda joylashgan o'quv markazida ishlab ko'rganman. 1 oy boshida menga 5 ta o'quvchi berishgan, ya'ni o'sha biznesga qanaqa kirib kelishim o'shanda boshlangan. 5 ta o'quvchi berishgan o'quv markaziga borgan paytim, keyin bir haftada 5 ta o'quvchim 25 ta bo'lgan. Gruppam to'lib qolgan. Ko'pchilik ota-onalarga yoqqan, bolasini olib kelgan. Keyin 1 oyda 70 ta o'quvchi bo'lgan o'quv markazida. Keyin menga o'sha paytda o'quv markazida pul berish ularga yoqmagan. Qarashgan o'quvchilar ko'payib ketyapti. Keyin shunaqa qo'rqib ketishgan. Keyin bu orada men Germaniyaga, Irlandiyaga grant yutib olganman. Keyin oyligimni oxirigacha berishmagan. Hattoki 2-3 oy tekinga ishlaganman. Ustozim bitta gaplari bo'lardilar. Men bu gapni Yevropada ham eshitdim. Qaysi sohada wherever you can work free, it is your job. Ya'ni qaysi sohada sen tekinga ishla olsang, o'sha sening haqiqiy kasbing bo'ladi. Hech qanaqa motivsiz, turtkisiz sen tekinga ishla olaysanmi? O'sha joy sening joying deganlar. Har doim biznes boshlashda odam ichida birinchi qo'rquv bo'ladi. Juda kuchli qo'rquv va bu qo'rquvni yengish ko'pchilikning qo'ldan kelmaydi. Chunki birinchi o'rinda yo'q narsaga sarflagisi kelmaydi. O'shaning uchun men ham boshida yo'q deganman, keyin ancha paytgacha o'zimni olib qochib yurganman, lekin qo'yishmagan. 1,5-2 oy davomida telefon qilib chaqirishgan. Keyin qarasam boshqa joyda ishlamayapman. Ya'ni bilmadim, ishim o'xshamagan. Nasiba shu yoqda bo'lganmi, balkim qaytib kelgan paytimda, bilasizmi, 6 ta o'quvchi bilan dars boshlaganman. Bugungi kunda o'sha 2022-yil, 21 oxiri edi. 22-yilda boshlangan bo'lsa, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda onlayn va offlayn tarzda 1000 dan oshiq o'quvchilarim bor. Mana shu 3 ta kitobni ketma-ketlikda to'g'ri bajaradigan bo'lsangiz, readingiz boost bo'ladi. Bittada bomba o'tsan. Birinchisi ELS, ya'ni English Language Studies. Ikkinchisi Reading and Words. Uchinchisi Read and Understand. Bugungi kunda bu biznesdan tashqari ijtimoiy siyosiy sohada ham faol bo'lishga harakat qilib, yoshlar parlamentida ham faolman ancha, chunki siyosiy sohaga juda ham qiziqaman. Ya'ni aynan ta'lim tizimida islohot qilishni xohlagan inson birinchi qonunchilikda o'zgartirishlarni kiritish kerak, chunki ta'lim tizimi hech qachon yuqoridan kelib o'zgarib qolmaydi. Quyidan chiqsa o'zgarish bo'lishi mumkin. Quyidan tepaga qarab yuradigan bo'lsa o'zgarish bo'lishi mumkin degan maqsadda siyosiy sohaga ham kirganman. Unaqa boy oiladan chiqib ketmaganman yoki kelib meni kimdir otam yo kimdir qarindoshim men senga pul deb menga investitsiya qilib biznesimni ko'tarib bermagan. Men o'zim, onam oddiy o'qituvchi, adam oddiy ishchilar. O'sha oiladan o'zim ishlab, o'zimni rivojlantirib ko'tarilganman. 2023-yilda birinchi marta adamga mashina sovg'a qilgan paytimda o'sha qiz bola o'qib shahar olib berarmidi degan odamlar kelib men bilan ko'rishib, yaxshi ko'rib, hattoki havas qilgan.
Tadbirkorlar bilan suhbatlashganimizda ular bitta oltin qoidani doim takrorlashadi. Biznes boshlayapsanmi, demak, yo'qotishlarga tayyordir. Qahramonimizning ham biznesida katta yo'qotishlar bo'lgan, ammo u barcha mashaqqatlarni yengib o'tgan. Qanday qilib deysizmi? Keling, hikoyaning davomini eshitamiz. Yo'qotish bo'lgan, qaysi ma'noda yo'qotish bo'lgan? Oldin kichkinaroq joyda bo'lganmiz, boshqa tumanga ko'chishimiz kerak bo'lgan. Keyin shartnoma qilganmiz, boshqa tumanga ko'chgan paytimizda o'sha shartnoma qilgan odamimizga katta summa berganmiz. Ular o'sha joyni remont qilib, под ключ qilib topshirish kerak bo'lgan bizga, men bilan shartnoma bo'lgan. Keyin bu ancha anaqa odam gavjum bo'lgan tuman. O'sha tumanda keyin men unga pul o'tkazib berganman, tag'in ham hammasini bermaganman, 20% ni berganman, lekin 20% ham bir $12,000 bo'lardi. O'sha $12,000 berib, kattaroq joy qilib, shunaqa bitta mashinani pulida haligi odamni topolmay qolganmiz. Shu joy masalasida katta yo'qotish bo'lgan. Ha, joy masalasi qaysi ma'noda? Unaqa inson u joyda umuman bo'lmagan, menejer bo'lib ishlamagan. Biz shunchaki, lekin vaholanki bizga ko'rsatgan hamma hujjatlarini, hamma narsasini, soxta hujjat ko'rsatgan. Kuygan shunaqa juda katta yo'qotish bo'lgan. Keyin shaxsiy brend masalasida ham juda katta yo'qotish bo'lgan. Shunaqa summaga yaqin summa yo'qotish, juda kuchli, katta yo'qotishlar bo'lgan. Botga kelgandan keyin o'zi birinchi ham hech nima bilmas edim. Bilardim, endi nima deydi, даже A1 darajada ham hech nima bilmas edim. Bu narsaga ham topshirsa yetmas edi ham. Undan keyin botga kelgandan keyin juda ham katta o'zgarish bo'ldi tilni bilishimda, nafaqat tilni. Botga kelib ustozimdan lizerlikni juda ham ko'p maslahatlar, til bo'yicha maslahatlar yoki hayotim mobaynida kerak bo'ladigan ishlar bo'yicha ham maslahatlar so'radi. Va undan keyingi narsalar maslahatdan keyin shu tilni o'rgangandan keyin hammasi juda ham zo'r bo'lib ketdi. Hello, my name is Arina, but it would be better if you call me Rosie. It's my nickname, and I'm pupil at the school at the 7th grade, and nowadays I have been learning English from 3 years, very special and very well, thanks for my teacher, Miss Sharon. She teaches very well us, and she helps us with our problems, and my hobby is drawing pictures or study at other languages, and my future plans is to study at the university at America in Harvard. And nowadays I'm getting ready to get a CEFR and also IELTS. Men xohlardim shu tizimda shunaqa o'zgarish bo'lishi kerakki, quyi bog'chadan boshlab yuqori oliy ta'limgacha haqiqiy o'zini mutaxassislari qolishi kerak. Hech qachon men bu institutga shunchaki kirganman. Bu soha meni soham emas. Men kelajakda boshqa ish qilaman yoki biznes qilaman yoki savdoga chiqib ketaman yoki chet elga borib ishlayman degan narsa jamiyatda juda katta yo'qotish bo'ladi. Mana hozir oxirgi 5 yillikdagi o'zgarishlarni hammamiz ko'rib turibmiz. Haqiqatan ham o'zini sohasini mutaxassislari, o'zini sohasini haqiqiy egalari hozir ancha o'zini ustida ishlab, o'zini rivojlantiraman degan yoshlarni ham moddiy, ham ma'naviy qo'llab-quvvatlashyapti. Bu narsa yaxshi. Ya'ni keyingi yillarda kelajagimiz uchun Xudo xohlasa ta'lim tizimidagi o'zgarishlar o'zini natijasini beradi. Taniqli aktrisa Zumrad Eshonqulovaning o'g'li ham Shohida Shovqiyevaning shogirdlaridan hisoblanadi. Hozir aktrisaning bu haqidagi fikrlarini birgalikda eshitamiz. Mana yonimizda yosh iste'dodli o'qituvchimiz borlar, Shohidaxon. Juda talabchan ustoz. O'g'limni shularga berganman. Ozmi ko'pmi, hozir ingliz tilidan tillari chiqib qolgan. Kelajakda orzularimiz juda ham ko'p. Ayrim ijodkor qizlar turmush qursam, karyeram to'xtab qolishi mumkin deb qo'rqishadi. Bizning bugungi qahramonimiz Zumrad Eshonqulova ham aynan yulduz bo'laman, karyeramni davom ettiraman deb ilk bora turmush o'rtog'ining taklifini rad etadi. Ammo vaqt o'tib ular baribir turmush qurishadi va hozir ular eng baxtli oilalardan biri. Qarangki, Zumradning karyerasi ham juda chiroyli tarzda davom etyapti. Keling, qolganini qahramonimizning o'zidan eshitamiz.
yoshligimdan orzu qilardim. Shunaqa oila bo'lsinki, hammani havasi keladigan oila bo'lsin. Allohim, meni oilam deb niyat qilardim. Qiz bola yoshligida nima niyat qilsa hammasiga erishar ekanda, men tasavvur qilardim. Shunaqa oilam bo'lishini ishonasizmi? Men tasavvur qilardim. Men o'ylaganlarim hammasi bo'ldi. Hatto turmush o'rtog'im 85-yil men qatori, o'zim qatori bo'ladi derdim. Ishonasizmi? Shunaqa bo'ldi. Ko'z tegmasin ilohim, Allohga shukronalar bo'lsin. Kelajakdagi endi meni orzu umidlarim mana erishib kelyapman hozirgacha. Bundan buyog'iga orzularim shu farzandlarimni, xo'jayinim bilan birgalikda farzandlarimni rohatlarini ko'rib, farzandlarim ilohim otam, onam deydigan, uyim, joyim deydigan, ham diniy, ham dunyoviy bilimlarga ega bo'lgan bir ajoyib ota-onasiga rahmatlar olib keladigan farzand bo'lishini juda xohlayman ich-ichimdan. Buni hamma ota-ona xohlasa kerak. Va shu yo'lda biz hozir harakatdamiz. Zumrad Eshonqulova Navoiy shahri Qiziltepa tumanida mehnatkashlar oilasida tug'ilib voyaga yetgan. Dastlab oddiy umum ta'lim maktabida tahsil oladi. Bolaligidan turli milliy qo'shiqlarni xirgoyi qilib ulg'aygan Zumrad Navoiy san'at va madaniyat kollejida ham o'qiydi. Dastlab otasi san'at sohasi qiz bolaga to'g'ri kelmaydi deb biroz qarshilik ham qiladi. Ammo san'atga bo'lgan muhabbat Zumradni baribir shu kasbni tanlashga undayverardi. Keyinchalik O'zbekiston Davlat san'at institutida ham o'qishni davom ettiradi. Hozirda badiiy film, teleseriallar va telenovellalarda turli qahramonlar rollarini ijro etib kelmoqda. Chiroyli bir oilaning bekasi, farzandlarining mehribon onasi. Ayni men o'qishga kirgan paytimda bizning oilada sal qiyinchiliklar bo'lgan payti bo'lgan, hamma narsaga ham pulni vaqtida yetarlicha topib bera olmagan paytlar bo'lgan, to'g'risi. O'shanda men, nimaga men o'qishni tashlab ketishim kerak ekan, men o'zim intilishim kerak, o'zim harakat qilishim kerak deb institutga kirganimda, birinchi kursligimda men non sexda ishlaganman, ishonasizmi? Buni yomon aybi yo'q deb o'ylayman. Yomon ish qilmaganman, non sexda ishlaganman. Kechqurun ertalab 5 gacha ishlardim. Har xil batonlar, nonlar qilinardi, ularni upakovka qilardik, qadoqlardik. Keyin avtobusga o'tirardimda, yonimda bitta o'sha kursdoshimni ham aytganman, oilaga yordam bo'ladi, birga ishlaylik deb. Keyin avtobusga o'tirardik-da, yotoqxonaga kelib, kiyinib ertalab o'qishga ketardim. Mana shunaqa qilib men ota-onamga hammasi joyida, onajon, menga stipendiya berishyapti, menga yetaveradi bemalol, hammasi joyida deganman. Turmush o'rtog'im menga sal vohliroq sevgizxor qilganlar. Men umuman boshqacha o'y-xayollarda yurganman. Men Toshkentda qolaman, men yulduz bo'laman deb yurardim. Chetga chiqmayman. Hatto o'zimni Navoiyimga ham qaytib ketish niyatim yo'q edi. Yaxshi ko'rsam ham xo'jayinimni, lekin rad javobini berishga majbur bo'lganman. Baribir taqdir ekan, Allohga behisob shukronalar bo'lsin. Hechdan ko'ra kech bo'lsa ham baribir o'sha kishi bo'ldilar turmush o'rtog'im. Men agar vaqt orqaga qaytarish imkoni bo'lganida men vohliroq xo'jayinimga xo'p deb rozilik bildirgan bo'lardim. Albatta ko'pchilik aktrisalar xohlaydi yaxshi filmlarga suratga tushishni, yaxshi rejissyorlar bilan ishlashni hamma aktrisa menimcha xohlasa kerak. Biz kutib ham yasholmaymizdan, vaqtimiz o'tib ketadi. Men kutdim ham vaqt shundoq institut tugatganimdan keyin ustozlarimiz aytardi, shu otalar so'ziga chiqmanglar, novellalarga chiqmanglar, yuzinglarni arzon sotmanglar deb. Lekin qachongacha kutib yashaymiz? Men ko'p intervyularimda aytganman, men aktrisa bo'laman deb 2 ta diplom olganman. 7 yil o'qiganman. Drama kino yo'nalishi bo'yicha, qo'g'irchoq aktyorligi bo'yicha ham tugatganman. Charchadim. Qizim chida qizim. Turmushga chiqishimdan oldin men teatrda ishladim, muqimiy teatrda ishladim. Turmushga chiqib Termizga ketdim, xabaringiz bor. U yerda ham mendan Uyg'ur teatrida ishladim. Bir-biridan ajoyib rollar ijro etdim. Keyin keldim, teatrga qaytish niyatim bor edi.
teatrga qabul qilishmadi mani. Joy yo'q deydi, har doim shunaqa. Haqiqiy san'atkor o'sha san'at sohasida o'qib tugatgan, teatrda ishlagan inson baribir qumsaydi teatrda ishlashdi. Charxlaydi, doimiy charxlanishda bo'lasiz. Tilingizdan masalan, men hozir erkin ijodkorman. Menda ketib qoladi sheva. Shevada gapiraman, gapirgan paytlarim ham bo'ladi. Men teatrda ishlaganimda men har tomonlama charxlanardim. Poymonam bitgan ko'rinadi. Nolasam noshukr bo'laman. Peshonamga sizdek taqvodor inson mendan rozi bo'ling otasi. Doimiy ravishda muxlislarim, iltimos sizdan salbiy rol o'ynamang, sizga yarashmaydi. Biz sizni o'sha yaxshi, ijobiy obrazda ko'rib o'rganganmiz deydi. Eng qizig'i, men salbiy rolni o'ynashni boshlaganimdan keyin voy, ma'muni yomon o'ynab qo'ydingiz, ma'muni faqat o'sha salbiy obrazlarimni eslashadi. Lekin ijobiyni eslashi ham kamroq eslaydi. Shuning uchun baribir salbiy obraz ko'proq aktrisani ko'rsatib berar ekan, xalqqa esida qolar ekan. Men ziyoli oilaga turmushga chiqqanman. Ziyolilar oilasiga qaynona, qaynatam bizdan faxrlanardilar. Men ularni eslasam har doim ko'zimga yosh keladi. Men o'sha Termizga turmushga chiqqanimdan keyin teatrda ishladim dedim-ku. O'sha yerda ham teatrda o'ynaganimda qaynona, qaynatam borib ko'rardilar. Biz bilan faxrlanib televizorda chiqqanimda ham Zumrad, mana Zumradni ko'rsatyapti deb xursand bo'lib o'tirardilar. Joylari jannatda bo'lsin, meni har tomonlama qo'llab-quvvatlaganlar. Men uni oldingi intervyularimda ham aytganman. Men nima yegim kelyapti? Tortinmasdan aytgan. Meni hech qachon kelin demaganlar. Umuman kelin demaganlar. Zumrad qizlari sifatida. Hozir. Assalomu alaykum kenayi. Akam uydamilar? Uyda yo'qdilar akangiz. Tinchlikmidi? Unday bo'lsa, keniyga tashab ketaman degandilar. O'shanga yana pulmi? Menga qarang. kenayi Uyalmaysizmi hadeb kelib akangizdan pul so'rashga? O'zingizam bundoq harakat qiling. Hamma san'atkorlar ham Instagram, umuman san'atkor bo'lmaganlar ham Instagramga kirib, har xil mayli bo'lar bo'lmas kontentlar ham bor, juda yaxshilari ham bor, ularni ham aytib o'tish kerak. Keyin mayli dedim, mayli, men hammasini birga olib borish kerak ekanligini men tushundim. Keyin xo'jayinimdan sekin-sekin dadasi, qanaqa shu Instagram menga nima qilib bering, qanaqa ishlatiladi deb xo'jayinim menga yordam berganlar hammasini. Keyin o'yladim, to'xta, nima qilish kerak? Nima bo'lgan taqdirda ham men tomoshabinga nimadir berib olishim kerak. Shunchaki ularni vaqtini olish ham jinoyat. Hamma o'zida borini birovga ilinadi. Bizda bori shular. Oling qo'shni. Umr o'tmoqdadir, misoli ertak. Ertaning ketidan kelib qolar shom. Faqat g'aflat ichra yotma ey yurak. Qaytib kelmas sira bu yoshlik ayyom. Kun kelar va'daning qiymati qolmas. Muddat bermas udam to'lgan paymona. O'tgan bir oningni qaytara olmas. Na ko'z yosh, na afsus va na bahona.